Sening kun-foying qanchalik yaxshi bo'lishidan qat'iy nazar, albatta yengilasan. Bu zaharli gaz rangsiz va mazasiz. Nima deb o'ylaysan, uchtasi yetarlimi? Tian Yuansan, konsentratsiya 70%. Asta-sekin 3 daqiqa ichida asablarni falaj qiladi. Siz zahardan o'lasiz. Sen uni hidlay olmaysanmi, ha? Nega hali ham yaxshisan? Xo'jayinim menga o'rgatdi. Birinchi dars: odamlardan qo'rqma. Dunyodagi eng yomon narsa bu zahardir. Shuning uchun men barcha zaharlardan dosh bera olaman. O'qlarga nima deysan? Mumkin emas. Bu mutlaqo imkonsiz. Sen kimsan? Nima? Yo'q, odam emassan. Sen dahshatli odamsan. Sen o'q-dorilarni iste'mol qilsang, odam emassan. Nima qilyapsan? Men qabulxonaga gazeta berdim. Aytishicha bir zumda o'limdan qochib qolmoqchimisan? Buni o'zing qilmoqchimiding? Meni qo'yib yubor. Men Beyk oilasiga o'xshamayman. Agar chindan ham meni o'ldirsang, Shanxay ittifoqidagi akalarim seni o'ldiradi va oilangni tinch qo'ymaydi. Va suv oilasi, ularning barchasi yaxshi yakunlanmaydi. Agar ota-onamni topsam, senga rahmat aytishim kerak. Meni o'ldirma. Senga yordam berishim mumkin. Duo oilasi kuchi. Sen yagona o'zing kurasha olmaysan. Kerak emas. Janob Tuni sabotini ber. Unga boshqa kartalarni ayt. Barchasini ko'rsat. Xo'jayin bu chindanmi? Uni o'ldirdimi? Bu qomkallani ishlatishni bil. Faqat bir kun. Tovarlarni qaytar. Tog' va aka, men xo'jayinimning jasadini pastga tushirdim. Ofisda pastga tushib ketgan bo'lsa kerak. Ertaga Tog' va daryo ittifoqiga qo'ng'iroq qil. Suvga boring. So'nggi yangilik: Tog' va daryo ittifoqining xo'jaliklari Xovoyding uning o'limiga sabab bo'ldi. Buni siz qilmadingiz, shunday emasmi? Opa, siz uni juda ham yuqori deb o'ylaysiz. U yolg'iz Tog' daryosiga bordi va xo'jayinni o'ldirdi. Qanday qilib u qilishi mumkin? Yo xudo, meni tushunadigan inson bor. Duo oilasi Shanxayni boshqaradi. Shanxayning butun iqtisodiy va tabiiy hayoti Huvoylaviy Tog' va daryo ittifoqini boshqaradi. Duo oilasi buni nishonlashmoqda. Ular tabletkan olishga qaror qilishdi. Bu haqida gapirish ilgari eshitgandekman. Ularning jang sanatlari bor ekan. Ularning mashg'ulot darajasi qanday? Duo oilasida soqchi bor. U shunday dedi. U tug'ma olamga yaqin. Du boshlig'i, Du Chao. U tug'ma olamdan ustundir. U juda kuchli ekanligiga hayron qolmayman. Buni eshitdingizmi? Siz bundan keyin hamma narsani ehtiyot bo'lishingiz kerak. Mayli. Buni ko'p marta aytding. Xavotir olma. Tirik qolganim yaxshi-ku. Xo'jayin, Suxonim, Tog' va daryo ittifoqi bizni qurshab oldi. Ular sizni chaqirishmoqda. Rostdan ham ommaga olib keta olmaysiz, qila olasizmi? Men shu yerdaman-ku. Qani chiqamiz? Ular kelganlarida hech narsa demadilar. Ular shunchaki sizni va Suxonimni ko'rishni xohladi. Nima bor, kuchingizni olib keldingizmi? Daji qurollaringizni ham. Huveding, siz kimsiz? Vahimaga tushma. Siz juda ham ko'p odamlarni olib keldingiz, men bilan bog'lanish uchun. Ular nimaga tayyor? O'ylaymanki, menga berishingiz kerak. Shanxay ittifoq tushuntirish. Nimani nazarda tutdingiz? Ishonasizmi?
Birgalikda ketaylik. Unaqa qilmang. Ular juda ham ko'p. Janob Dong, biz buni tugatishimiz mumkin. Gaplashishning hojati yo'q. Yigitlar, Janob Li, iltimos tog' va daryo ittifoqini qabul qiling. Nimani nazarda tutdingiz? Janob Li, siz ekaningizga ishonaman. Kelajakdagi porloq insonsiz. Shuning uchun men akalarimni boshqarishni istayman. Yosh hayot kechirishni istayman. Siz nima demoqchisiz? Bu subyektlarning barchasi dorivor o'tlar. Biz allaqachon bor, ularni asr shaklida qaytarib oldik. Samimiyligimizni ko'rsatish uchun barcha o'tlarimiz 2 barobar qaytariladi. Agar menga ishonmasangiz, telefon qilib so'rashingiz mumkin. Janob Li, kelajakda akalarim va men faqat Janob Li va Su xonimga xizmat qilishadi. Janob Li va Su xonim. Men so'radim. To'g'ri, biz 2 barobar ko'p pul olamiz. Siz va duo oilasi bunga qanday qaraydi? Bitimingiz nima? Katta oilalar o'rtasida bog'liqlik bor. Hammasi biznes haqida emasmi? Hamkorlik deb ataladigan duo oilasi tabletkalarni olishni xohlaydi va bizda tog' va daryo ittifoqiga suklarni bostirish, biz xohlagan narsani olamiz. Ammo janobning tashvishlanmang, biz sizga sodiq bo'lamiz. Bundan buyon duo oilasi bilan barcha aloqalarni uzamiz. Yomon fikr emas, sizni ichkariga olib boraman. Xavfsizligim uchun juda yaxshi. Jamoani qoldirish. Tog' va daryo ittifoqi qo'rqishlarsiz kelishi bundan mamnun bo'ladimi? Hammasi joyida. Modomiki janobning shunday deydi, ular xohlagan narsani qilamiz. Bizga haqiqatni ayt. Siz kimsiz? Yonpinning munosabatiga qarang. Demak, Huvedoing uchta. Siz bilan hech qanday aloqasi yo'q. Men shunchaki tansoqchiman. Bu bo'lishi mumkin. Dongyonbingning vijdoni qiynalgan va keyin noto'g'ri hayot kechirishdan voz kechgan. Yonping Su oilasiga qo'shilganini e'lon qildi. Urush deklaratsiyasi kuchayishdi. Endi siz ko'p xavf ostida bo'lasiz. Men esa nishon bo'laman. Bu seni diqqat markazida bo'lganingdan yaxshiroqdir. U meni yonimga keladi. Senga muammo keltirmaydi. Meni chimchilab ko'ring. Men chanqadim. Menga bir piyola kofe qiling. Seni yordamching emasman. Siz qo'rqchisiz. Nega xo'jayiningni tinglamaysan? Yoki oyligingni yo'qotmoqchimisan? Yo'qotmayapman. Siz menga pul to'lamaysiz-ku.